Assalomu alaykum barchaga, tomosha qilayotganingiz Traktor Bor kanali. Do'stlar, bugungi video ham sizlarga manzur bo'ladi degan umiddaman. Sizlar uchun arzon sifatli texnikalarni terib tayyorlab qo'ydik. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna va qo'ng'iroqcha tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Like bosib, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Sizda ham sotiladigan traktor, texnika, agregatlar bo'ladigan bo'lsa, bizning reklama uchun nomerlarimizga bog'laning. Biz albatta yordam qilamiz. Qani endi birinchi texnika bilan boshladik. Bizda birinchi texnika Jizzax viloyati Zomin tumanidan T28 sotiladi. Holati zo'r. Motor korobka zadniy moz zo'r. Korobka remont bo'lmagan, ochilmagan. 7 skorostli akkumulyator starterlari bor. Oldi balonlar yangidek, orqa balonlar o'rta holatda. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, 3500 albatta kami bor. Görmekte. Sirdaryo viloyati Sardoba tumanidan MXM 440 sotiladi. Holati yaxshi, motor kalsot qilingan. Korobka zadniy moz umuman ochilmagan. Balon holatlari orqa balonlar 50%dan, oldi balonlar 90%dan. Umuman aybi yo'q yurib turgan texnika. Xo'p, 106 mototsiklchasi ishlagan, yili esa 2008. Narxiga keladigan bo'lsak, 210 million albatta kami bor. Sirdaryo viloyatidan bizda yana bir texnika. Belarus 10-25 sotiladi. Yili 2010. Korobka zadniy moz umuman ochilmagan. Rasmda ko'rib turganingizdek holati a'lo darajada. Qolgan qo'shimcha ma'lumotlar telefon orqali beriladi. Narxi esa 135 million albatta kami bor. Toshkent viloyati Oqqo'rg'on tumanida T28 sotiladi. Traktorimizga qo'shib beriladigan hech narsasi yo'q, shu sababdan traktorni faqat o'zi sotiladi. Insho generator yangi bosilgan. Traktorimizning eshik, derazalari, oynalari bor. Xo'p, traktorda hech qanaqa kam yo'q, rasxodi yo'q, yurib turgan texnikada ma'lumot berishibdi. Qo'shimcha ma'lumotlar albatta qo'ng'iroq qilib olishingiz mumkin. Bizda keyingi texnika Buxoro shofer kondan. Sastaynasi zo'r, g'om ishlaydi, rol gidravlika. Balonlar yangi, stator akkumulyatorlari bor. Eshik derazalari bor, hamma joyi soz holatda. Narxi 45 million so'm. Albatta kami bor. Do'stlar, buguncha bizda shular edi.
Xayr, sog' salomat bo'ling.